на полицейски отговор на това тъщина. Аз осъм спорт, на Булс Луп, какво в Германия да отказва един Дженглер да кузгия тъщина. Джейни Кинчи Штрочса, Мухаммед Али Тоштургуна. Асълбек Полуан клуба Азоса. Етмуш бір килограмм. Вазынге еге болген спортчы бойы 1 метру 68 сантиметр. Енді берді бойды яқшыгіне фарк бор. Сезіндарлы фарк бор. 10 сантиметрден сал ошы фарк. Мурабия Дилшот Муллахонов. Мухаммед Али Тоштургунов 1985-йилда 1-май куни таваллуд топди. Тошкент вилояти Yangiyo'l шаҳрида. Ботир Абдуллаев эси Бекобод шаҳридан. Мана у экранларингизда у 1990-йилнинг 20-апрел куни таваллуд топди. Yoshi kattaroq Muhammad Ali Toshturg'unov 5 yoshga katta. G'ulomiddin Saida Ahmadov qoidalarini eslatib o'tmoqda. Yana bir ma'lumotni shu o'rinda aytib o'tsam, mana shu referi janglarni boshqarish bilan birga hatto sportchilik faoliyatini ham davom ettiryapti. Kickboxing bo'yicha har yili faxriylar o'rtasida jahon chempionatlari o'tkazib kelinadi. Yurtimiz sharafini G'ulomiddin Saida Ahmadov 2 yildan beri munosib himoya qilib kelmoqda. 2007-yilda Gretsiyada kumush medalga sazovor bo'lgan bo'lsa, 2008-yilda o'tgan yili Kiprda o'tkazilgan jahon chempionatida o'ta og'ir vaznda hamyurtimiz oltin medalga sazovor bo'lgan. Mana shunday natijalar. E'tibor bering, chiroyli zarbani hozir ijro etdi Botir Abdullayev, lekin ketidan raqib hujumini qabul qilib olishga majbur bo'ldi. Abdullayevning uslubiga e'tibor beradigan bo'lsa, juda o'ziga xos uslub. Uning oyoqlari ishlashiga e'tibor qarating. Kuchli tomoni ham oyoqlari ekanligi ko'rinib turibdi. Muhammad Ali Toshturg'unov esa chapaqay ko'proq qo'l bilan ishlashga urinmoqda. Endi bu yerda o'zidan anchagina baland bo'lgan raqibga qarshi oyoq zarbalarini ishga solish ham noto'g'ri bo'lar. Va buning aksi Botir Abdullayev. Bu yerda oyoq bilan hujum uyushtirsa ham bo'ladi. Rasman odatda mana shunday har ko'rsatkichlar bo'yicha bir-biridan umuman farq qiladigan sportchilar ishtirokidagi janglar muxlislarning e'tiboriga sabab bo'ladi. O'ziga xos uslublar to'qnashuvi. Rasman mana bu Abdullayevning oyoq bilan berayotgan zarbalari ko'pi aniq bo'lmasa-da, lekin juda xavfli. Masalan, birortasi tegib qoladigan bo'lsa, yerda nokdaun va balki hatto nokaut ko'rishimiz ham mumkin bo'ladi. Birinchi raund tugadi. Yana bir bor aytib o'taman, bu musobaqalarda janglar 4 raund davom etadi. Botir Abdullayev ekranimizda. Bekobod shahri 11-chi o'rta maktabni tamomlagan, 2002-yildan beri musobaqalarda faol qatnashib keladi. 2007-2008-yillarda O'zbekiston birinchiligi g'olibi bo'lgan. Muhammad Ali Toshturg'unov haqida keyingi tanaffus davomida to'xtalib o'tamiz, chunki raund ham mana boshlanib ketdi. Bu raundning raqami 2. Oldinga bormoqda Toshpo'latov. Toshturg'unovga chiqasiz. Va e'tibor bering. Ancha baland raqibga qarshi bunday zarbani ijro etishning o'zi bir qahramonlik desak mubolag'a bo'lmaydi. Abdullayevning oyog'i esa har qanday vaziyatda raqibga yetib boryapti.
agar bu yerda Toshturg'unovning reaksiyasi bo'lmaganda, tana harakati yordamida himoyalanishni bilmaganda, bu zarbalar unga katta muammolarni yuzaga keltiradi. Oldinga bormoqda Toshturg'unov. Mashhur ism egasi Muhammad Ali, boks qiroli Muhammad Ali Toshturg'unov kickboxing qiroli bo'lish uchun harakat qilmoqda. Va Toshturg'unovning ham bitta ajoyib zarbasini doim ko'ryapmiz. Bu o'sha sakrab turib chap qo'lida uzoqlashayotgan raqibga berilayotgan zarba. Hozir yana ana shu chap qo'li muvaffaqiyatli ishga solindi. Yaqin masofada umuman olganda Toshturg'unov ustunlikka ega bo'lyapti, lekin uzoqlashishi bilan Botir Abdullayevning oyoqlari samarali ishlashni boshlayapti. Yana bir bor aytib o'taman, turli xil ko'rsatkichlar, turli xil uslublar egalari to'qnashyapti. Shu sababli ham jang qiziqarli kechadi. O'zi umuman olganda bugun birorta ham zerikarli, e'tiborsiz jangni ko'rmadik. Har bir jang o'ziga xos tarzda o'tmoqda. Mana bu zarbaga e'tibor bering. Menimcha janglar muxlislari bu dasturimizdan zavq olishyapti. Anchadan beri bunday saviyadagi, bunday darajadagi musobaqalar havola etilmayotgandi. Bundan keyin ham sizning e'tiboringizga boksing bo'yicha o'tadigan mana shunday darajadagi musobaqalarni havola etib borishga harakat qilamiz va o'ylaymizki, siz ham bu borada o'z fikrlaringizni bildirasiz. Muhammad Ali Toshturg'unov, uning murabbiyi Dilshod Mullaxonov, u Yangiyo'l shahar akademik litseyini tamomlagan. 2004 yildan beri kickboksingda faol shug'ullanib keladi, ya'ni musobaqalarda qatnashib keladi. Eng muvaffaqiyatli davr deb 2007 yilni e'tirof etishimiz mumkin. 2007 yilda u ko'plab respublika va xalqaro musobaqalar g'olibi bo'lgan va sovrindori. 3-chi raund boshlanib ketdi. Yana zarbalar, yana shiddatli hujumlar. Botir Abdullayevning xavfli quroli mavjud. Bu uning oyog'i. Muhammad Ali bunga javoban chap qo'lini doimiy ravishda ishga solib kelmoqda. Ikkalasi ham bu ishni a'lo darajada bajaryapti. Lekin kim ustun keladi? Hozir biror narsa deyish qiyin. Menimcha, mana har bir ko'rgan jangimiz qiziqarli o'tdi deb aytib o'tdim. Lekin avvalgi bellashuvlarda, misol uchun, g'olib masalasi deyarli aniq bo'lib turgan. Deyarli. Yaqqol emas, lekin deyarli. Mana bu yerda biror narsa deyish qiyin. Siz ham bu jangni kuzatyapsiz menga. Kimga qanday uslub yoqsa, o'sha bokschi ustun kelyapti deyish mumkin. Kimga oyoq harakatlari ko'proq yoqsa, Botir Abdullayev yaqqol ustunlikka ega bo'lyapti deydi. Kim qo'l bilan berilgan aniq zarbalarni xush ko'rsa, Muhammad Ali Toshturg'unovga tashabbusni boy berishi mumkin. Lekin betaraf bo'lgan muxlislar ham bu jangda zerikib qolishmayapti. Mana bu zarbalarga edi. Agar shu zarba tushsami, qiyin albatta Muhammad Ali Toshturg'unovga bunchalik baland raqib bilan kurashish. Lekin bu qiyinchilikni bu ishonch bilan uddalayapti. Har bir sportchi, har bir jangchi o'zining sevimli zarbasiga ega bo'lishi kerak. Mana Muhammad Alining sevimli zarbasi takrorlar qani so'nggi sekundlarida sizga namoyish etildi. Fikrimizga monand bo'lishdi.
sevimli zarba har bir chempionga xos bo'lgan narsa. Busiz yuqori natijalarga erishib bo'lmaydi. Qaysidir zarbani, qaysidir harakatni sportchi a'lo darajada, hech kim takrorlay olmaydigan darajada egallashi kerak. Shiddatli jangga kirishib ketishdi so'nggi raundda sportchilar va bir murakkab zarbani ijro etishga urinib ko'rdi Toshturg'unov. Va xuddi shunday zarbaga zarbani berishga urindi Botir Abdullayev, ammo zarba berayotgan vaziyatda u qarshi zarbani o'tkazib yubordi. Yana jangga kirishib ketishdi ushbu sportchilar. G'oliblikka intilishmoqda, ammo himoyadagi xato hozir Botir Abdullayevni ko'p vaziyatlarda to'xtatib qo'yadi. Oyog'ini ishga solyapti-yu, lekin qo'l ham tushib ketmoqda dastga. Ulgurmayapti uni ko'tarishga. Lekin tan olaylik, uning jang olib borish uslubi ham juda chiroyli. Mana bu yerda yaxshi kutib oldi u raqibini. Yana bir chiroyli zarba. Hozir u raqibning chap qo'liga duch keldi. Yaqin masofa, yaqin masofada Toshturg'unov albatta faolroq, lekin hozir yaxshi texnika ko'rsatdi Abdullayev ham qo'l bilan ishlash borasida. Bu raund menimcha qolgan 3 ta raunddan ko'ra ham qiziqarli kechdi. Oz fursat qolmoqda jang tugashiga. Gong yangradi, olqishlarimiz bu ikki bokschiga, olqishlarimiz nafaqat faol jang uchun, balki juda chiroyli jang uchun. Kickboxingning ikkita ajoyib uslublari egasi o'zaro jang olib borib, chiroyli texnika namoyish etishdi. Ba'zi vaziyatlarni takroran ko'ryapsiz. Ochig'i mana shu Muhammadali Toshturg'unovning sakrab turib beriladigan chap qo'l zarbasi yodimda qoladi endi. Botir Abdullayevga keladigan bo'lsak, o'sha oyog'ini yuqori ko'tarib zarbalar bergani menimcha esda qolarli bo'ldi. Kimga qiyin? Hozir hakamlarga qiyin. Qaysidir sportchini, qaysidir kickboxingchini ranjitishlariga to'g'ri keladi. Lekin bu sport kimdir g'olib, kimdir mag'lub bo'ladi. Mag'lub bo'lgan xulosa chiqaradi. Lekin bugun yaqqol mag'lub yo'q, chiroyli jang g'alaba qozondi. Rasmiy g'olib esa Muhammadali Toshturg'unov, o'sha so'nggi 2 raundda raqibni bir necha bor himoyadagi xato uchun jazolagani uchun bugun g'oliblikni qo'lga kiritdi. Tabriklaymiz. Bu chiroyli g'alaba edi va mana xursandchilik onlari. Chempionlik kamari aynan mana shu sportchiga nasib etmoqda. Lekin umid qilamanki, Botir Abdullayev bu mag'lubiyatdan ranjimaydi, chunki unda keyingi g'alabalarga erishish mumkin bo'lgan barcha jihatlar mujassam.